Mani ismim Ermat. Men shu Parkent tumanidagi Arzon marketda ish boshqaruvchisiman. Do'konda stellaj o'rnatishdan oldin qanday muammolar bor edi? Endi bu masalaga keladigan bo'lsak, stellaj o'rnatishdan oldin mahsulotlarimiz hamma joyda yoyilib yotardi, bardak bo'lardi, savdoyimizga ham ta'sir qilardi. Kelgan mijoz nima qayerda turganini bilmasdi, hamma narsa aralash bo'lib turardi. O'ylab ko'rsam, bizaga shu mahsulotlar hammasi bir joyda tartibli bo'lib turish uchun, mijozlar kelganda ko'zi bilan ko'rib, nima qayerda turganini bilish uchun bizani marketimizga stellajga ehtiyoj tug'ildi. Nega aynan Rax Pro stellajlarini tanladingiz? Bu Rax Pro'ni to'g'risini aytsam, o'zi Instagram sahifasidan oldim. Profillari bor ekan Rax Pro'ni. Nomerlarini qo'yishgan ekan, shu nomer bilan bog'lanib gaplashdim, sifati, narxini so'radim. Yetkazib berishlar, o'rnatishlari hammasi menga ma'qul kelgani uchun shu Rax Pro stellajlarini tanladim va kelishdi, bez muammosiz o'rnatib ketishdi. Bir kun ichida menga shu ham ma'qul bo'ldi, xursand bo'ldim ishlaridan. Siz Rax Pro'ni boshqalarga tavsiya qilasizmi va nega? Albatta tavsiya qilaman. Mana misol uchun o'zimdan kelib chiqib gapirsak, bir oydan beri shu Rax Pro stellajlarini ishlatamiz. Sifatiga gap yo'q. Boshqalarga ham tavsiya qilaman. Mahsulotlarimiz mana ko'rib turganingizdek video davomida ko'rsatishadi. Hali hamma narsa joy-joyida turibdi. Mijozlarimiz ham mamnun. Mana xohlasangiz etajerkalarini ham misol uchun xohlagan o'zingizning tabingizga qarab baland, past qilib qo'yishingiz mumkin. Yana nima desak bo'ladi? Hamma xursand, ham vid bo'yicha, ham sifati bo'yicha ham yaxshi. Hammaga tavsiya qilaman. Mijozlarimiz mamnun. Hamma narsamiz joyida, tartibli bo'lib turibdi. Agar xohlasanglar, sizlar ham zakaz berishingiz mumkin. Sifatli, ishonchli, tezkor, bir kunda kelib o'rnatib, qo'lingizga topshirib ketishadi.